Yo bolalar, barchaga salom, sizlar bilan men Haramli Samuray va bugun Amici bilan birgalikda Brawl Stars o'yiniga o'xshaydigan чётко o'ynaymiz, короче, bolalar. Videomiz boshlamasdan videoga like bosganimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar, bolalar. Har doimgidek men 5 ta рандомный obunachimni har bitta videoda друзья qo'shaman deb aytganman. Shuning uchun, bolalar, videoga like bosganlarga obuna bo'lib, hamma kanallarga obuna bo'lgandan keyin kommentariyga niklar yozib qoldiringlar, bolalar. Bolalar, hozir men o'tgan videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lgan barchani, barchani emas, omadli 5 ta obunachimni друзья qo'shaman, bolalar. Shartlarini hozir tushuntirib o'taman. Oddiygina videoga like bosasizlar, kanalda barchasiga obuna bo'lasizlar. Hamma kanallarga obuna bo'lgandan keyin shunday рандомный liklarni yozib qoldirgandan keyin men shunaqa qilamanda, рандомный tanlab olaman. Aka, iltimos, Raf 101 bilan o'ynang. Bo'ldi. Raf 101 bilan o'ynaymiz. Obuna bo'lib, like bosgan anchadan beri kuzataman. Vizer Uz, Vizer Uzni друзья qo'shamiz, bolalar. Vizer Uz, qani Vizer Uzni копировать qilamiz, Vizer Uz друзья qo'shamiz. Qani? Vizer Uz друзья mda bor ekan. Obuna bo'ldim, o'zbekman. O'zbekmanni друзья qo'shamiz. Bu birinchi obunachimiz, omadli. Dark obuna bo'ldim, like bosdim. Dark Dev, Dark Dev degan друзья qo'shamiz. Dark Dev, Dark Dev degan друзья tashladik. Mana hammasini qildim. Robo Uz, Robo Uz degan друзья qo'shamiz bolalarni. Robo uchinchi omadli obunachimiz Robo Uz. Aka, har safar yozaman, ko'rmaysiz. Ibrohim Uznik. Ibrohim Uz, mana Ibrohim Uzdan друзья qo'shamiz mana. Bu to'rtinchi omadli obunachimiz. Aka, rostdan tashladingiz, mana Rizo. Obuna bo'ldim, like bosdim, deb oling. Qani nikingiz yozmabsiz-ku. Masalan, obuna bo'ldim, like bosdim, Asadbek 2014, Asadbek 2014 друзья qo'shamiz. Asadbek 2014 dan друзья qo'shdik. Obuna bo'ldim, like bosdim, Kamol Master, Kamol Masterdan друзья qo'shamiz. Nechta? 5 ta o'tib ketdi-yu manimcha. Obuna bo'ldim, like bosdim, Asadbekka tashladik. Aka, obuna bo'lganman, Sasha, Sasha degan друзья qo'shamiz, bola, Sasha. Bo'ldi, bola, Sashani ham друзья qo'shdik mana. Короче, ular 6 ta 7 ta bolaga друзья tashlab yubordim. Sizlar ham друзья qo'shmoqchi bo'lsangiz, shartlarni bajarib, kommentariyga yozib qoldiringlar. Nima olib kelding? Короче, bola, o'yinimizni tushuntirib o'taman. Короче, bizda speedlar bor, speed kuchaytirishimiz kerak. Keyin bitta brawlerlar sotsak bo'ladi. Bu Brawl Starsga o'xshaydigan o'yin. Bitta Brawl Stars manaqa personajlarni olib turib, u mana tekinga berar ekan. Kommentardan chiqib ketish kerak. Ikki bola kommentarlar hammasidan chiqib ketish. Ikkiga oldingmi уже? Joy bormi? Joy yo'q-ku. Ay bak. Kirmayapti. Давай, давай, давай. E, X qotib qoldi. Ha, bo'ldi endi, to'g'irlandi. Qani bazang? Mana to'xtab tur, men ikki kan olay mana. Давай. Опа, mana. E, nimaga bermayapti? Voy, bila bermay. Bermayapti-ku. Nima? Bu mazonammi? Yo'q, блядь. Qayerdan bunaqa darrov? Kuchaytirib tashlaganmisan, nima qilgansan? Qani нормальный bir o'yinda 50 ga pul kerak menga endi, 50 ga. 30 dollarlik El Primo bor ekan bu yerda. El Primo olding, bo'ldi. Sen ko't o'ynagansan bu o'yinda. Мошенник, блядь. 100 dollar olsang shuncha kuchaysanmi? Menga ber, menga ber. Bola nimaga men 2 ka bermadi? Mana ber. Tekinga ber menga. Ha, ber. Kuchaytirib bersang, ey, admin bosib yuboribman. Boshqatdan ber. Kuchaytirib, bir 6 ga kuchaytirib ber. Ber. 16 kaldi. Mana 16. Voy, бля. Yaxshi. Bo'ldi, bola. Soqqasini yig'amiz endi. De 50 kalik zonani emas, to'g'ri 1 millionlik zona ochib yuboramiz сразу. Mana bermadi lekin ku. Yo'q, berdi mana. E, to'rtta berdi. Voy, бля, to'rttani oldim. Ha, bittasini cho'tka kuchaytirib tashlayman hozir. Mana, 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 mana. Voy, бля, bola, пиздец. Hammasini kuchaytiraman endi. Uni ham 16 kadan beryapti. Давай, yana buni kuchaytiraman. Bu qanchada? 10 kadan beryapti. Oppa, 21 ka. Mana ham kuchaytiramiz hozir. Qancha pulimiz bor? Bilmadim. Мифик lar spam bo'lyapti, ko'rdingmi? Мифик lar пиздец spam bo'lyapti, o'zi ham bor-ku. Ha, bilmadim. 18. Давай, чётко pul ishlayapti-da bular hozir brainrotlarim. 1 millionta bo'lsa, reverse hisoblanadi menimcha. Да, 1 milliontada reverse hisoblar ekan. Mana ham kuchaytiramiz. Zo'r. Bu ham 16 ga beryapti. Amis zonasi qancha bo'ldi? Bu mani 28 ga. Mana ham kuchaytiramiz, давай. Yaxshi, 21 ga beryapti bu ham. Oh, бля, dahshat pul beryapti endi bular. Ye, nima? Yer tagiga kirib ketdimi? Respawn qil. Mifiklar spam bo'lyapti, ko'raysanmi? Dang. Mana bizga kerak emas, bu ham kerak emas. Sezoni qayerda? Yonimda o'zi ham. Sotaveramiz brainrotlarni. Brainrot debman. Analarni. Brawlerlarni, brawler. Hamma pullarni yig'aylik. Keyingisi 5 million ekan. Yo'q, musulmi ular? Speed coil olsak bo'lar ekan. Ultra coil 1 milliard. Men 10 millionlik zona ochaman. To'g'ridan to'g'ri 10 millionlik zona ochamiz bolalar. 4 million? Manda ham to'g'ri 5 millionim bor. Reverse qo'yaymi yoki? 10 millionlik zona ochamiz bolalar. А так reverse qilib kerak-da lekin. 10 millionlik zonada nima bor o'zi? Normal narsa bormi? 700 dollar. 18 ming dollar? 18 ming dollar bor ey. Kim birinchi otish o'ynaymiz, короче. 10 million. 9,5 million. 10 million. 10 million. Ketdim olaman. 18 ming taligini. Ochdim. Bu Robux turar ekan. 15 ming, 18 ming. Oh! 18 ming dollarligini oldim. 15 ming dollarligi bor ekan yana bitta. Oh, ikkita bir oldim, dahshatidan bo'ldim. 1008 dollarligi bor yana. Buni ham olaman. Oppa, mana oldim. Sanga qolmadi hech nima. Bu nima? Bu nima bu? Nechka bu? Ko'rinmayapti. 3K ekan. Olmabsan ey sen. Ko'timga tiqamanmi debdi bolalar 3Kni. Издеваться qilyapti u. Sen hozir zor bo'lasan shu 3Klarga, zo'r. Qattiq o'yla, bu bola zo'r bo'ladi hozir shu 3Klarga. Bundan qo'yamiz, bundan qo'yamiz. Voy, блядь, dahshat. Hamma pullarni yig'amiz, asta sekin kuchaytiramiz. Yana bitta kuchaytiramiz. Qolganiga dang ettiramiz. Bo'ldi, pullarni yig'amiz endi soqqani. Qancha pul beribdi deb o'ylaysan bittasi? 500. 200 ga. Moyni kuchaytiramiz. 260 ga beryapti. Keyingi reversimiz nechida? 25 million. Iz yig'amiz hozir 25 millionni ham. Bizga nimalar berib tashladi? Roza. Roza qancha beradi sekundiga? 115 dollar kerak emas bizga. Roza kerak emas bizga. Sotamiz. Sotamiz, sotamiz, pullarni yig'amiz, pullarni yig'amiz, soqqalarni yig'amiz. Keyin senga bir minut beraman, e. Keyin senga bir minut beraman. Amir, sen menga berding-ku boya, senga ham beraman, ke. Boyagilaringni qaytarib beraman, ke. Bular 20 kadan beryapti har bittasi. Har bittasi 20 kadan beryapti, qara. 20 ka, 20 ka, 20 ka, 20 ka, yana 20 ka bormi? Yo'q, yo'q, ma, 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 ma. Ey, yibam, bu yoqqa ma. Ma deyman, ma. Bitta, ol. Bu ham ol. Ol mana. Общий sanga nechi? Ma yana bittasi 20 ka bu ham. Mana. Sanga уже sen menga atiga 2 ka berding, men senga дохуя berdim, ko'rding? Shuncha qilgan investitsiyang senga дохуя pul bo'lib qaytib keldi. Bitta reverse qilsam bo'lar ekan. Keyingi zona nechida ochiladi? Nima? 150 million ku, тупой. Iz yig'ib qo'yar ekanman-da 150 million. Mana qanaqa bir spam bo'ladi? 5000 dollarlik spam bo'lib turadi. Olsang agar. Olamiz man, olaman. 5000 dollarlik. Mana ochib qo'yay. Yana nima spam bo'lgan? 8x lak. 2000 dollarlik. 5000 talik ham normal, не так. Buni kuchaytirsak дохуя pul beradi bolalar. Masalan, qancha beryapti mana? Sekundiga Mortis 32 ga beryapti. Давай, 150 millionlik zona ochamiz hozir. Ketdi. 150 millionlik zona ochamiz. Dang. 150 ming? Voy бля, Robux ekan. Bu мусор ku, бля. Мусор ku, бля. Demak, mana kuchaytiramiz. Sekundiga 1,5 milliondan beryapti. Nima kuchaytiramiz? Почти 1 million. Yaxshi. Mana kuchaytirib qo'yaylikchi, qancha bergan sekundiga? 200 ga, нормально 200 ga. Mana ham давай. Bu 400 ga beryapti. Mana. Тупой misan? Uyimdan ikkita chiqib yubordim, ey. Rivojlantirib yubordim. 15 million. E? Qanaqasi saniki 15 million? 1,5 million? Nima olib kelgansan? Ha, to'xtatib turadi. Normal qilaydi. 18 ming dollarlik. Sen nima olib kelyapsan, блядь? Пиздец narsalar olib kelyapsan-ku sen. O! Nima? Mana qarang. Nima? Tushunmagan. 100 kami? E, kallangni uray. Nima keldi? Давай, 2,5 million beradi. Bitta reverse qilishim kerak. 125 million keyingi reverse. Лишний pul sullar bilan qo'shib reverse qilib yubordim-da. Va ketdi, bitta aylanib kerakchi. Qani, qani, qanaqa variantlar spam bo'lgan? Mana zonada. Voy billa, ya 7,5 ming ku. 7,5 mingni olib ketding, ketidan 12 mingtalik spam bo'ldi. 44 mingga turibdi ekan, 44 ming olmabsan, тупой. 44 mingligi turgan ekan. Mana. Olmadi shuni, olmadi. Olmadi shuni. Olmadi, mana shuni hozir kuchaytiramiz valla. 200-300 millionga kuchaytiramiz. Voy billa, tez pul beryapti sekundiga. Reverse qiladi yana. Yaxshi, 3x bo'ldi pulimiz. Iltimos bitta bir bering deyapti. Ma, men senga mana shuni beraman. Ma. А, подарки, подарочек. Подарок, подарок. Qizlarga подарок. Keyingi reversimiz 625 millionda. 625 million. Secret spam bo'ldi, secret. Ketdi bo'ldi, secret spam bo'ldi, secret, secret, secret. 12 ming, 150 ming, 15 ming. Bu qancha? 3 ming мусор. Mana yerlarga kirish kerak-da. 55 ming. Robuxli ekan bu. E, nimalar spam? 25 kaligini olib ketib qoldi ana. Oldimmi? 25 ga. Ruby, легендарный Ruby. U 25 kalik. Bir dollar, 25 kalik. Yaxshi. Kimlarmidi nargiz uni? Kuchaytirib tashlaydi buni. Dahshat bo'ldi, dahshat. 600 million bo'lsa bitta reverse qilamiz. Amir kelsang bir minut beraman. Kaliklarni, 200 kaliklarni. Tepang qancha? Menga qara. Ko'rdingmi? Voy bala bola, пиздец bor-ku. Ketdim men ham bir minut topib kelay. Dahshatidan 40 ga 30 galigidan. Мифик li spam bo'lyapti ketma-ket. 4 ming, 15 ming, 18, 2 ming. Ya, bu yerda мусор lar. Bu yerdachi. Bu yerda ham мусор. Ular ham мусор. 18 ming dollarlik spam bo'ldi olsang. Ikkita мифик spam bo'ldi. Zona ochaman. 2,5 milliard. Yaxshi. 27 ming dollar. 150 ming, 6 ming, 2 27 mingligini olamiz. Ketdi, ketdi, ketdi. Voy, bilaman, tash tez yurar ekan. Urib bo'lmas ekan a bunda. Ursa bo'ladimi? Qanaqa? Ha, narsa bor, ha, uradigan narsa olish kerak. 1,5 milliardga mana uni kuchaytiraman endi bola, sekundiga qancha berar ekan? 5 oldim. Mana kuchaytiramiz buni ham. E, дохуя pul beryaptilar bor-ku. Dang, yana o'tiraver. 3 3,1 milliard. Nima bu? 45 gami? Mana olganman unaqada. Lekin dahshat kuchayadi, kuchaytirsang hozir. Qani 1 milliardlik koyil bor edi manimcha, tez yuradigan koyil. Mana ultra koyil 1 milliard. Вообще. Tepam trillion bo'lib yotibdi. Trillion emas. 400 million. Bundan keyingi zona qanchada ochish kerak? Qanchada ochiladi? Deydi, bu trillionlik 6 ming, 150 ming, 4 ming. Voy onasini emsin. Voy onasini emsin. 75 ka. Sekundiga 110 ka? Ama 25 kaldım. 110 ka oldim. 75. 5 milliardga kuchaytiramiz hozir buni. Vallahi qani ko'ramiz hozir. 118 million. 1,1 trillion beryapti menga. 1,1 trillion tepam. Tepam 1,1 trillion. Voy блядь, bola пиздец. Amet yutqizdi aniq. Secret spam bo'ldi. Ketdi, borib keldi, bitta aylanib keldi. E, milliard degan pul ishlab bo'lmay qoldi menga. Mana qancha? 400 dollar. 225 kat Ha, secret, ha? Reversing bor-ku. 25 ming dollarlar spam bo'lgan mana bu yerda, 18 ming dollarlar olsang, 22 kala bor mana bu yerda. Bu yerda nimalar bor? 45 ga spam bo'lgan. 45 ga olaymi? Oldim 45 gani. Qoch! Yetolmaydi. Endi man yangi ko'yl oldim 1 milliardlik. Ikkinchi etajiga joylashtiramiz uni. Sekinga qancha beryapti shunda bu hozir? Kuchaytiramiz hozir 10 milliardga. 73 million? 73 million beryapti. Mana shu dahshat bolalar. Secret yana spam bo'ldi. 13 milliard pulim bor mani yana eng qizig'i. Qani nechi kalla spam bo'lgan bu yerda hozir? Mortis 7,5 ga. E, sen ham ochdingmi bu yerni? Urma yeydi. Qani pullarni yig'aychi bolalar. Qancha pulimiz? 33 milliardim bor bolalar, 33 milliardga qaysi birini kuchaytirasan? Birini deyapman yana, ey Zaynab. Bravolni kuchaytirasan bular. Qaysi Bravolni? Ikkinchi etajdagi nima? Мифик ni to'xtanglar, man hozir bitta dahshatini olib kelaman Bravolni qimmatidan. 45 kat. Тупой, man 110 ga olganman mana bu yerda. Ana shuni kuchaytiraman. 10 ka. E, 10 ka debman. Tilim kelishiga qoladi borku. 45 ga bor ekan. 400 million beryapti sekunda, 400 million. Давай. 969 169 million. Bu yoqqa bo'ldi, hisoblaymiz. O'tiring. Qanday bolalar Amit zonasi hisoblaymiz, a? 2,5 tepa bilan gaplashamiz, bu ikkalini hisoblamaymiz. 140 e. Bola Amit mana ko'rib qoldi shekilli. Kirdingmi yana? To'xta, hisoblaylik. E, eng ko'pi 139 millionmi? Manga eng kami shunaqa-ku. Voy блядь. Valla menga 417 million. Buni kuchaytirsam bor-ku. 725 million beryapti. Bolalar, короче, bugun to'ladi, man g'alaba qozondim, bolalar. Keyingi videoda ko'rishguncha obuna bo'lib, like bosishni unutmanglar.